Assalomu alaykum, Kreativ Park. Bugun bizda UzChess Media Ligasi. Boshlanish uchun zo'r, men o'ylayman, keyingi yillarda, yil davomida yana rivojlantirishga katta bir turtki bo'ladi. Bu yerda ko'rib turgan blogerlarimizni o'z tashakkurimni bildiraman, ishtirok etib, o'sha shaxmatni ommabop sport turlari bo'lishiga o'z hissalarini qo'shayotganligi uchun butun xalqimizda shaxmatga bo'lgan qiziqishni yanada orttiradi va yurtimizda shaxmatni yanada ommalashishiga xizmat qiladi deb o'ylayman. Shuning uchun mana shu turnir qatnashchilariga omad tilab qolaman. Ijtimoiy tarmoqlarda millionlab kuzatuvchilarga ega bo'lgan blogerlar o'rtasida ilk bor UzChess Media Ligasi start berildi. Ko'rib turganingizdek, UzChess Media Ligasi boshlandi va birinchi turida chumoli taxallusi ostida faoliyat yuritadigan blogerimiz kelmadilar, afsuski, va Xushnudbekning raqibi hozircha yo'q. Men buni xohlaganim yo'q edim, lekin o'rtoqlar aytib qo'ydi. Men o'ynash tayyorman. Nodirbek bilan o'ynaydimi? Rozi bo'lishmayapti. Rozimanmi? Nima deb o'ylaysiz, Nodirbekni yutmoqchimisiz? Yo'q, albatta yutaman-ku, endi. Aniq-ku. Keling o'ynatib ko'raylik birgalikda. Faqat Nodirbekdan 4ta sipohini olib qo'yaman. Keyin unda g'iromlik bo'ladi. Yo'q, g'iromlik emas, bu kuchlar teng bo'lishi bo'ladi. Nodirbek, nima deysiz, sizni yutadilarmi? Endi qaysi anularni olishga bo'ladi? Peshkala olsa balkim yutqizadi, lekin serzlar. Sipoh, peshkala olmayman. 4ta moslamayman deyman. 3ta ruh, 1ta farzin i 1ta mali, hali 1ta peshka. İnsanlar baraka. Yani ikkita ruhini, bitta farzandini, bitta peshkasini olaman, bo'ldi mana. Mayli, unda omad tilaymiz sizlarga. Mazkur xona UzChess ishtirokchilari uchun tayyor holatda. Bu yerga ishtirokchilar kelib, bemalol intervyu berishlari mumkin. Hozir birinchi turimiz yakunlanib, ikkinchi tur boshlandi. Ko'ramiz, endi kim g'oliblar safida bo'lar ekan. Media Ligada ikinci tur bahsleri bo'lib o'tyapti. Kutilmaganda ikinci turda shu meni fikrimcha aynan hozir mana shu o'yinda g'olib bo'lgan musobaqa g'olib bo'ladi. Musobaqani birinchi o'rinni taqdirini hal qiladi. Ikkalasidan bittasi kim yutsa katta ehtimol bor. Men ham shunday dedim. Lekin ikinci o'rin uchun keyin yo'lda som tildi. Hozir raqibi kelmadi. 2tadan 2ta chiqib bo'ladi. Birinchi turda Xushnudbekning raqiblari kelmagan edi. Hozir esa chumoli taxallusi ostida ijod qiladigan blogerimiz hali hamon kelmadilar. Ikkinchi turda ular Isom TV'ning raqibi bo'ldilar. Bugun qanday bo'ldi? Hozircha yaxshi, omadim kelyapti, lekin yaxshi ketyapti. Hozircha yaxshi. Olsa yutdim. Raqibingizga telefon qilib bunday so'ramadingizmi? Yo'q, qo'ying. Unaq qilmaymiz. Yaxshi. Shunday yaxshi ketadi. Rahmat sizga. Charchamang. Hozir ko'rib turganingizdek, yuqorida muxlislar ham kuzatib turishibdi. Hozir ulardan o'yin jarayonlari haqidagi fikrlarini so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday bo'lyapti, kuzatib turibsizlar? Juda ajoyib. O'zbekistonda birinchi marta deydi-yu. Shunaqa. Hozir mana Konesta bilan tech azamda o'yinni kuzatib boryapmiz. O'yin qizg'in tarzda ketyapti. Durang yetaklaydi deb o'ylaymiz, lekin hozir ayni vaqtda tech azam oldinda. Siz ham o'ynagingiz kelib ketdi? Albatta, albatta, ro'yxatdan o'tganmiz. Ehtimoli tarzda ya'ni qanaqadir nima tanlab olish imkoniyati bor ekan, balki tushib qolarmiz. Balki. Rahmat. Qizlar, hormanglar. Jarayonlarni kuzatyapsizmi? Albatta. Shaxmatga o'zi qiziqasizmi? Ha, qiziqaman. Qanday bo'lyapti? Yaxshi o'yin ketyapti, qiziqarli ham. O'zim ham qiziqaman. Menimcha beginner plus levelda bo'lsam kerak. Endi o'ynash o'rganyapman. Kimga muxlislik qilyapsiz? Mamma, Tichrazamga. Tichrazam. Da. Nega endi Tichrazam? Chunki o'zi ijtimoiy tarmoqlarda kuzataman ularni ko'p. Chiqaradigan kontentlari o'z-o'zlarini, samimiyliklari,
Ta, yo'q qadoshni qaydi? Da, fikr tashlabdi. Ammo siz kimga muxlislik qilyapsiz? Konstaga. Konstaga. Nega konsta? Yo, muxlislar mana. Muxlislarsiz. Da. Shaxmatga o'zingiz ham qiziqasizmi? Da, qiziqaman. Bugungi jarayonlar haqida fikringizni bildiring. Juda ham qiziq bo'lyapti i biz uchun yangilik bo'ldi bu narsa. Shunisi qiziq bo'ldi bizga. Boshida kimga muxlislik qildingiz va endi kimga muxlislik qilyapsiz? Boshida ham, hozir ham Techirazamga. Nega endi Techirazam? Birinchi o'yinda ham chunki markaziy o'yin bo'ldi, hozir ham juda qiziq o'yin bo'ldi Konsta bilan. Hozirgi o'yinda ham Techirazam g'alaba qozondi. Rahmat. Assalomu alaykum. Jarayonlar haqida o'zingizning fikringizni bildiring. Juda ham bir qiziqarli, haqqoniy bo'lyapti. Kimga muxlislik qilyapsiz? Konsta. Nega? Muxlisimiz. Qaysi qo'shiqlarini bilasiz? Hamma qo'shiqlarini bilamiz. Fan klubimiz. Zor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tabriklaymiz. Rahmat. Necha kishini mag'lub qildingiz? Ayyo, hozir Jamshidga yutqizdim. Umuman olganda ushbu loyiha haqida o'zingizni fikringizni bildiring. Hammaga qiziq, hamma uchun bu qanaqadir quvnoq desa ham bo'ladi bir tadbir, lekin biz uchun bu stressga boy tadbir chunki yutqizishimiz mumkin. Yutqizgandan keyin eh deydi, hamma qarab turdi, butun xalq qarab turibdi. Necha yoshingizdan boshlab shaxmat o'ynashni boshlagansiz? 2005-yilda ukamga shaxmat taxtachasini sovg'a qilishgan o'sha paytda, endi 10-11 yosh paytim o'ynaganmiz. Keyin lekin jiddiy bo'lmagan, oxirgi 1 yilda bir qiziqish ochdi. Shaxmat o'ynash qiyin ekanmi yoki Instagramga blog yuritish? Yaxshi, hafsalasi bo'yicha Instagram qiyinroq, lekin o'zini yurg'izish qilish bo'yicha shaxmat qiyin albatta. Nechta blog olgan bo'lardingiz, to'g'risini ayting, shu muddatda. Nima bo'lardi? Nechta blog olgan bo'lardingiz Instagramda? Shu vaqt ichidami? Menimcha 4 ta stories qo'ygan bo'lardim, lekin eng qizig'i 2 ta shaxmat partiya o'ynab, lekin 2 ta stories uchun video ham olib qo'yganman baribir. Mana bo'lmasam rahmat, charchamang. Hozir 1-chi va 2-chi turda qatnashmagan, ya'ni kech qolgan chumoli taxallusi asosida faoliyat yuritadigan blogerlarimiz yetib kelishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nega kech qoldingiz? Syomka dedi, mimorisi kech qoldik. Yaxshi bitta man emas manu. Nega kech qoldingiz? Kech qolganim sababi o'yin o'rganish uchun vaqt ketib qoldi ozgina. Lekin buni foydasi bormi-yo'qmi hozir bilamiz endi, xudo xohlasa. Syomka dedim. Shaxmatni o'rganish uchun vaqt ketdi. Nimaga vaqt ketdi? Yo'q, bu yerga kelish uchun, tayyorgarlik uchun vaqt ketdi lekin. Yo, rostdan. Harakat qilamiz. Biz o'zi to'g'risi, bunaqa o'yinlarni unchalik zo'r o'ynamaymiz, tan olish kerak, lekin aslida shunaqa o'yinlarni o'ynasa miya zo'r chaqlanadi. Buni bilamiz. Bu zo'r. Lekin afsuski, hozir biz syomkalar bilan bandmiz, ishlar bilan bandmiz, ozgina vaqt bo'lmayapti. Mag'lublikni qabul qildingiz, to'g'rimi? Mag'lubiyat bo'lgandan keyin qabul qilish kerak, yutqizish ham tan olish kerak. Hozir mana 3-chi turdan o'yinga tushasiz. Nima deb o'ylaysiz? 2 turda qatnasha olmay, 3-chi turdan yutib ketasizmi, nima bo'ladi? To'g'risini aytaman, o'yin tajribamiz yo'qligi uchun ishonish sal qiyin bunga. Nega bularni o'rnidan javob beryapsiz? Sizda tajriba bordir balki? Yo'q, umuman bilmaymiz. Siz ham bilmaysizmi? Yo'q, umuman shashgani bilamiz. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Alisher Uzoqov, shaxmatga qanday qaraydi? Zo'r qariyman shaxmatga, lekin faqat qariyman, lekin o'ynashni bilmayman. Yo'q. Chanchozni kelib ozgina ajablandim. Zani mana mashhur insonlarimiz, bloger, mana san'atkorlar ham bor orasida. Hammasi bilar ekan. Men sal Murod ekan, men bilar ekanlar daji mana. Murod aka bir o'rgatasiz menga, xudo xolisa. Yo'q, senga endi sekin kirishamiz menimcha. Endi o'ynashni o'rganasiz, to'g'rimi? Albatta, albatta, albatta. Albatta. Menimcha kechikib keldingiz, hal jarayonlarni. Yo'q, men o'zi ishxonam shu yerda, o'shanga keluvdim, tepada shunaqa shaxmat bo'yapti deganiga chiqdim men. Xabar olib, nima bo'yapti deb hamkasblarimiz hammasini bir qo'llab-quvvatlagani chiqdim. Omad tilab qo'ydim. Zo'r bo'pti lekin, juda yaxshi g'oya bo'lgan. Omad hammaga. Yaxshi deb. Hamkasblaringizning fikri qanday bo'ldi endi? Zo'r, hammasi azartdi va juda intriga juda kuchli bo'layotgan ekan. Shunda xursandman. Deyarli hammada bitta g'alaba, bitta poraženie, bitta mag'lubiyat bo'lib turdi. Shuning uchun intriga hozir juda kuchli va menga qiziq kim chempion bo'lishi. Demak, Alisher Uzoqov keyingi turlarda aynan shaxmatni o'rganib keladilar, to'g'rimi? Ha, balki o'rganib va istrazit qism kerak. Sog' bo'ling. Rahmat, charchamang.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Umuman olganda, mana shu loyiha haqida o'zingizni fikringizni bildiring. Loyiha zo'r. Men o'zim shaxmatga qiziqqanim uchun yoqdi. Shuning kelib ko'rib, blogerlarni qanaqa shaxmat o'ynashini bilmaymiz. Orada tanaffusda o'ynaymiz, kuchlanib. Demak, o'zingiz ham shaxmat o'ynab turasiz. Ha? Barcha ishtirokchilar tayyor bo'lsa. Rahmat. Qolgan mehmonlarimizdan tunning saqlashlarini so'rab. Assalomu alaykum. Bir sekund. Shaxmat haqida fikringiz. Tayyor bo'lsa, uchinchi. Shaxmat haqida fikrim ijobiy. Bugungi o'yin qanday bo'lyapti sizningki? Yaxshi ketyapti-ku, menimcha o'yin ancha qizg'in. Ko'ramiz endi kim yutar ekan. Endi men mayli Mirza Zominiga ovoz berib qo'yg'ilay. Yutishiga. Muxlislarmisiz? Ha, ancha tanish o'ynab turganmiz oldindan. Birgalikda? Ha, onlaynda, onlayn. Rahmat, charchamang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Ushbu loyiha haqida o'zingizni fikringizni bildiring. Uzchess loyihasi, demak, bu yo'nalishda, ya'ni shaxmat yo'nalishida O'zbekistonda olib chiqilgan ilk loyihalardan biri. Endi bugungi tadbirim mana shu Uzchess loyihasini umuman mamlakatimizda shaxmatni ommalashtirish uchun yo'lga qo'yilayotgan ajoyib loyihalardan, media loyihalardan biri deb o'ylayman. Loyihaga omad tilayman. Hozir o'yinni bevosita kuzatib turibsiz. Kim yutadi deb o'ylaysiz? Oldindan aytish qiyin. Albatta, baribir hamma narsa oxirgi turlarda hal bo'ladi deb o'ylayman, lekin qiziq chunki auditoriyasi katta bo'lgan jurnalist va blogerlarni bitta davrada yig'ib, ularni shaxmat o'ynatish, umuman bu orqali shaxmat targ'ibotiga hissa qo'shish yaxshi kreativ g'oya bo'lgan. Qo'llab-quvvatlayman va ushbu media loyiha yana davom etish kerak albatta, nimagaki shaxmatni ommalashtirish uchun. Kimga muxlislik qilyapsiz? Hech birlarga muxlislik qilmayapman. Nega? Yo'q, chunki deyarli hech birlarni o'yini menga ma'qul bo'lmadi hozircha. Chunki bular baribir havaskorlar, professional emas. Siz professionalsiz. Shunday desam bo'ladi. Rahmat. Xo'p. Ushbu loyihada sizning vazifangiz nimadan iborat? Prosta darsimdan chopib keldim, ikkita MB hisobiga, montajlamanda bo'lsa kerak, katta ehtimol. Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Montajini meni chiroyli qilib qo'ying. Dasturchi. Bir safarat, lekin men Azam akaga o'ta fanat bo'lib turibman hozir. Kechirasam, bilsiz bilarsiz. Bilsiz bilarsiz aka. Ushbu loyihada sizning vazifangiz nimadan iborat? Bizning loyiham bu loyihada bizani vazifamiz shu jarayonni kuzatib borib va organizatsiya qilish bizani vazifamiz edi. Xudo xolisa chiroyli o'tishga umidvormiz. Kimga muxlislik qilyapsiz? Muxlislikmi? Ja unaqa anaqa favorit. Ja unaqa yoqmaydi, hech qaysi demoqchi bo'ldingiz-a? Favoritim yo'q, endi deylik Isom TV ga mayli. Bilsangiz bilarsiz Isom TV. Sizga muxlislik qilyaptilar. Hozir daryoda kuzatib turgan akam bugun hakam. Hozir jarayonlarni so'raymiz ulardan. Qalay bo'lyapti? Kim yutadi? Chiqyaptilar. Hozirgina markaziy uchrashuv Xushnudbek Xudoyberdiyev bilan bo'lgan bahs keldi. Yana ham ko'ramiz. Imkoniyatlar balandga o'xshayapti. Endi musobaqa yakuniga qarab oxirida chempion kimligini bilib olamiz. Nechta tur o'tdi? Hozirda 3 ta tur o'tyapti. Qolgan yana 6 ta o'yinda chempionni aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Tushunarli. Rahmat. Unda jarayonlarni kuzatamiz. Yelikda. Shunaqa.